programma ruzda PHP. Joriy darsda ham PHP ni o'rganishda davom etamiz va yangi funksiya bilan tanishib chiqamiz. Ushbu funksiyani tushunishingiz oson bo'lishi uchun GitHub platformasidan misol keltirib o'taman. GitHub platformasida turli ko'rinishdagi loyihalar o'rin egallaydi va foydalanuvchilar ushbu loyiha tarkibidagi fayllarni ko'rish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Ushbu o'rganmoqchi bo'lgan funksiyamiz PHP ga oid funksiyamiz ham shunga aloqador. Agar siz ishlab chiqmoqchi bo'lgan loyihangiz tarkibida biror bir katalogda joylashgan fayllar ro'yxatini quyidagi ko'rinishda chop etmoqchi bo'lsangiz, aynan ushbu funksiyadan foydalanib o'tamiz va ushbu funksiyani birgalikda hozir ko'rib chiqamiz. PHP da alohida scan der ko'rinishdagi funksiya mavjud bo'lib, scan directory, ya'ni ma'lum bir parametr sifatida yuborilayotgan katalogni demak tekshirish vazifasini bajaradi hamda ushbu katalog tarkibidagi fayllarni array ko'rinishida yetkazib beradi. Misol tariqasida aynan biz joriy katalogda joylashgan fayllarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. PHPda alohida o'zgarmaslardan biri mavjud, quyidagi tarzda ifodalanadi: directory ko'rinishida. Aynan ushbu ko'rinish bizda aynan ushbu scanner.php ko'rinishida fayl qabul qilib olgan bo'lsak, joriy katalogni anglatadi. Ya'ni aynan ushbu fayl joylashgan katalogni anglatadi. Buni echo sifatida dastlab ko'rishimiz ham mumkin. Natijani ekranda ko'rishimiz mumkin. Mana manzil sifatida keltirib o'tilmoqda. Joriy katalogni anglatadi. Scanner funksiyasi orqali biror bir turda katalogni manzilini yozishimiz kerak bo'ladi. Manzil sifatida joriy katalogni yozmoqdamiz. Hozir buni ishga tushiradigan bo'lsak, bizda hech qanday natija qaytarilmaydi. Sababi bu array ko'rinishi taqdim etilgan. Echo orqali ifodalaydigan bo'lsak agar, bizda array natijasi ko'rsatiladi, uning elementlari ko'rsatilganicha yo'q. Biz bilamiz printr orqali, printr funksiyasi orqali demak array elementlarini chop etishimiz mumkin bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, bizga quyidagi ko'rinishdan Ctrl U orqali tashrif buyursak, yanada tushunarli ko'rinish tusib oladi. Bu yerda alohida orqaga qaytish, demak, elementlar sifatida dastlabki ikkita qism o'rin egallagan, bu doimiy e'lon qilinadi va ushbu fayllarni ko'rishimiz mumkin. Sublime ga o'tadigan bo'lsak, mana lessons tarkibida biz front degan katalogimiz, programmer o'z deb nom olgan text faylimiz va joriy scanner ko'rinishdagi PHP faylimiz o'rin egallagan. Array sifatida aynan ushbu fayllar alohida ko'rinishda taqdim etilmoqda. Ko'rib turganingizdek. Bularni array ko'rinishda emas, ixtiyoriy ro'yxat ko'rinishda ham ifodalashimiz mumkin. Juda ham sodda. List deb nomlaymiz body tarkibida. Demak, biz ushbu qismni list deb nom olgan o'zgaruvchiga qabul qilib olishimiz mumkin va ul tarkibida PHP fayl ochishimiz kerak bo'ladi va bu yerda array ma'lumotlarini chop etishda foreachdan foydalanishimiz mumkin. List data value ko'rinishida PHP ni yopamiz, pastki o'rindan ochamiz va lit orqali ifodalashimiz mumkin bo'ladi. Demak, bu yerda value mana ko'rib turganingizdek, bizga alohida ro'yxat sifatida qabul qilmoqda. Dastlabki ikkitasini olib tashlashimiz mumkin. Bunda counter qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Masalan,
deylik data bizda key bo'lyapti. Birdan bo'ladigan bo'lsa e'lon qilsin ko'rinishida. Mana ko'rib turganingizdek. Buning ma'nosi ya'ni har bitta key raqam bilan belgilanganda bizga e'tibor bersangiz, 0 dan boshlab elementlar soni sanalgan edi. Birdan katta bo'lsa deganimiz, ya'ni birinchi hamda ikkinchi elementni olib tashlasin, nuqtalarni olib tashlaydi, faqat ro'yxat e'lon qilinadi. Keyinchalik buning ustida ish olib borib, ma'lum bir fayl tanlanganda ushbu fayl tarkibidagi ma'lumotlarni ekranga uzatish ishlarini ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bizda hozircha shular. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bizdan uzoqlashmang. Programmer o'z kechagidan-da yaxshiroq bo'ling.